O'zi boshqa mavzuda video olayotgandim, hozir shoshilinch xabar chiqib qoldi. Timur Kapadze Navbahor futbol klubining bosh murabbiyiga aylandi. Bilasiz, u yaqindagina Indoneziya futbol federatsiyasining taklifiga ko'ra Indoneziyada bo'ldi, rasmiylar bilan uchrashdi va o'zi ham bu rasmiy tashrif emas, shunchaki tanishuv bo'lganini aytdi va oxir-oqibat Navbahor bilan shartnoma imzolagani aniqlandi. Vodiyda futbol kuchayapti, do'stlar. Andijon futbol klubi Samvel Babayanni klubga kelganini mana bu video orqali kreativ yondashuv bilan tasdiqladi. Samvel Babayan ham Andijon klubi bilan ishlaydi va u tarafda Neftchi amaldagi chempion, bilasiz, u yerda ham juda kuchli bo'lgan murabbiylar shtabi ishlamoqda va vodiyda biz juda katta raqobatga asoslangan futbolni ko'ramiz. Bu o'z-o'zidan o'zbek futbolga, chempionatimizning boshqa ishtirokchilariga ham ta'sir qilishi aniq. Albatta, Timur Kapadze qanday mutaxassis ekanligini bilasiz, bu haqida ko'p gapirganmiz. O'zbekiston milliy terma jamoasida qilgan ishlari, Olimpiya terma jamoasida qilgan ishlari va endi klub miqyosida o'z faoliyatini davom ettiradi.